Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Makaron TV yana efirda. Bugun ko'pchilikka qiziq bo'lgan yana bir mavzuga qo'l urdik, ya'ni fitness zallari. Nolda o'tiribman. Bo'ldi, men chiqmayman dedim. Sport tashadim, yetadi dedim. Asosiy maqsad mana bunaqa bo'lsa kerak, birinchi navbat. Bu 5 kunlik dunyo bo'lsa, aka. Siz bu chempionligingiz ham, bundan topgan pulingiz ham yo'q, olib keta olmaysiz, to'g'rimi? Bir oyga necha pulga siz trenirovka qildirasiz? Yo'q, sharoitdan yo'q. Bundan faqat ro'za tutyapsan. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Makaron TV yana efirda, aziz do'stlarim. Sırlarını fosh qilamiz dasturi bugungi mavzuyimiz va biz bugun ko'pchilikka qiziq bo'lgan yana bir mavzuga qo'l urdik, ya'ni fitness zallar. Demak, hozir birgalikda sizlarni ham mana shu zalga taklif etamiz va u yerda ajoyib suhbat va qiziqarli voqealarni guvohi bo'lasiz. Ketdik. Azizlar, bugungi suhbatdoshimiz trener Sirojiddin Sharapov bo'ladi. O'zbekiston chempioni, 2019-yil Andijon chempioni, 2019-yilda Qoraqalpog'iston mutlaq chempioni, 2019-yilda yana Oqqo'rg'on mutlaq chempioni hamda 2019-yilda Markaziy Osiyo chempioni unvonlariga ega bo'lganlar. Aziz do'stlar, mana Sirojiddin aka, mana bodybuilding. Ha, to'g'ri o'qidingiz Sardor aka? Bodybuilding sporti bo'yicha ana shuncha chempionliklarni olgan ekan. Endi bu chempion bo'lishi sirlari qanaqaligini hozir shaxsan o'zlari bilan suhbat qilib bilib olamiz. Qani ketdik. Qanaqa Sirojiddin aka? Aka, Makaron TV YouTube kanalimizda sirlarni fosh qilamiz ko'rsatuvidan keldik. Bugun mashhur chempionligingiz sirini fosh qilmoqchimiz biz. Chempionligingiz. Eshikdagi katta qilib yozib qo'ygan ekansiz, mana shuncha chempion. Ha, sizlar orqali yana boshqa sirlarni ham fosh qilamiz, xudo bilsin. Ko'pgina sirlarni. Ana ko'raman, hammaga har xil savollar menga bermaysizmi? Yo'q, biz savol berib qo'ysak, siz ishqilib mush berib qolmasangiz bo'ldi, orqasida. Mayli, mayli, harakat qilaman, lekin bo'ladimi? Sirojiddin aka, assalomu alaykum yana bir bor. Mana oxiri mana tuzog'imizga tushdingiz. Bizni savollar stolimizga o'tirdingiz. Mana suhbatni boshlashdan oldin bitta savol bermoqchiman. Bodybuilding deyiladi, to'g'rimi? Kulturistsan deyiladi. Bu bodybuilding sport turini ichidagi kulturistsiz, ya'ni to'g'rimi shunaqami? To'g'ri gapiryapman. Mana shu hozir ko'rdik, anchamcha chempion bo'lgan ekansiz. Shu chempionliklarga erishish sizni ichingizdagi his tuyg'ular bu chempionlikka bo'lgan xatti-harakatlaringiz to'g'risida ozgina ma'lumot berib o'tib keting. Birinchi navbatda Sardor aka, hozir kirayotganda o'qidik, rosa bir 2018-yildanmi bir qator chempionliklarni egallagan ekansiz. Shu qanaqa bo'lgan, qiyin bo'lmaganmi? Endi har bir nimalardan voz kechgansiz? Bu sport o'zi juda ko'p narsadan voz kechtiradi. Birinchidan, ikkinchidan juda ham qiyin bo'lgan. Oson bo'lmaydi. Hech qachon hech qaysi bir chempionlik osonlikcha erishib bo'lmaydi. Keyingi masalaga keladigan bo'lsak, bu davr mobaynida bosib o'tilayotgan qadamlar, yillar o'zidan o'zi har gal qiyinlashib boryapti. Bu вообще-то sezilarli darajada qiyinlashgan, juda qiynalgan paytlarim ham bo'lgan. Hozir bu sportdan voz kechadigan paytlarim ham bo'lib qolgan. To'g'risi, bu sportda asosiy nima kerak? Pul tarafdan mablag' kerak. Agar pul tarafdan mablag'ingiz bo'lmasa, moddiy tarafdan yordam yaxshi bo'lmasa, voz kechish kerak bo'ladi. Men o'sha vaqtlarda eslayman, 2017 birinchi marta musobaqaga chiqqanimda 5-chi o'rinda olganman-da. 5-chi o'rinda olib, bo'ldi, tashlayman deganman, yutqizar ekanman deb o'ylaganman. Keyin oradan 1 yil o'tgan, 2018 harakat qilganman, yana bir qanaqadir akalar kelib, yo'q, chempion bo'lishing kerak. Hali o'sishing kerak degan gaplar berishgan. O'shaning uchun dalda berishgan, motivatsiya berishgan, uyg'otishgan. Harakat, 2018-yil musobaqaga chiqdim yana.
birinchi o'rinni oldi. Chempion bo'lgandan keyin o'zi ana shu joyda zo'r voqea bo'ldi. Men eslayman, eng katta o'zgarish o'sha joyda bo'ldi. Birinchi musobaqamiz tugadi, chempion bo'ldim. 2 haftadan keyin yana musobaqa. O'sha musobaqaga chiqishim uchun menga mablag' yo'q. 0 da o'tiribman. Bo'ldi, men chiqmayman dedim. Sport tashadim, yetadi dedim. O'sha vaqtda bir aka keldilar-da. Akam kelib, "Nechib ketadi, men shuncha ketar ekan, menda uncha pul yo'q. Men musobaqaga chiq. Faqat yut, faqat chempion bo'l. Hali ko'tarishing kerak." deb motivatsiya berib turib o'zlari sponsor qildi, pul berdi. O'sha joyda katta burilish bo'ldi. O'shandan keyin uyg'ondim. Harakat, harakat va mana hozir ko'rib turganmiz. Ko'rgan bo'lsanglar o'sha yerda. Ko'rdim. Hozir javob berishga rahmat, lekin bitta g'alatiroq savol tug'ilyapti. Menda masalan, xohish bo'lsa, hamma intilishim bo'lsa-yu, lekin pulim yo'q bo'lsa, nima haqqim yo'qmi bu sport bilan mashg'ullanishga? Shunaqa ma'no kelib chiqadi. Yo, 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 men bunaqa demoqchi emasman. Bu o'zi juda ham ko'p pul talab qiladigan sport demoqchiman. Agar misol xuddi shunaqa menda ham xohish bo'lgan, hamma narsam bo'lgan, lekin inson harakat qilishga, agar qatnashmoqchi emasman, shug'ullanmoqchi, nima deydi, shug'ullanishga haqqim yo'qmi degan savolga men bunaqa demoqchiman. Agar hamma narsa bo'lsa, faqatgina pul tarafidan, moddiy tarafdan yordam bo'lmasa, uni uy sharoitida, ko'chada shug'ullansa bo'ladi. Albatta bu narsa bo'yicha xohlagan natijaga erishsa bo'ladi. Faqat vaqt farqi har xil bo'ladi. Sport zalda shug'ullangan vaqt bilan ko'chadagi vaqt juda ham katta farqi bo'ladi. Bu shug'ullansa bo'ladi albatta. Ha, shunday. Aka, mana bitta savolim qoldi. Karate sport turi bo'yicha xabarim bor. Boshlandi. Yo'q, mana xabarim bor. Men o'zim turan sport bo'yicha bir karra Osiyo chempioni bo'lganman, 2 karra O'zbekiston chempioni bo'lganman-da. Endi keyin travma olib, keyin sport tashlashga majbur bo'lganman. Hozir san'at sohasidamiz. Ko'rganman. Ha. O'sha men qatnashgan sport turida tushib, jang qilib, urushib, uni yutib, raqibni yutib, keyin chempion bo'lganman-da, misol uchun. Ha, plan sportingizda o'zingina tushunarsizroq-da. Men endi nisbatan tushunaman. Endi oddiy xalqqa bir mana shu sport turidan umuman xabari bo'lmagan odamga qiziq. Qanaqa mana bunday qilib qo'ysangiz, u duxi yetmay qolib bo'ldingiz. Shunaqa bo'lish kerakmi? Qomatingizni ko'rib qo'rqib ketish kerakmi? Chiroyli bo'lsa kerak. Yo'q. Bizda sportda vez toifasi bo'ladi. I kim bizning sport boshqa sportlardan shunaqa farqi borki, juda katta farqi borki, boshqa sport hozir o'zi aytganidek o'sha urushib, yutib, jang qilib, yutib chempion bo'ladi. Bizning sportda inson anatomiyaga juda katta e'tibor qaratadi. Anatomiyaga e'tibor qaratgan holda insonning organizmi qancha mushsalar bo'lsa, o'sha hammasini ko'rsatish kerak bo'ladi. Yog'lari eritib, presslari hammasini ko'rsatgan holda qaysi bir sportchi juda ham ko'p dieta qilgan bo'lsa, o'sha dietasi davomida tanasi juda ham katta quruqlik paydo bo'ladi. Ya'ni yog'lar erib ketib, tana kak cho'l bo'ladi-yu, o'sha cho'lga o'xshab yirtilib qoladi o'zi. O'shaniqa bizda mana 5 ta odam chiqsa, o'shani eng yaxshi dieta qilgan sportchi YouTube chempion bo'ladi. Bo'l, bizani sport mana shunaqa boshqa sportga nisbatan. Faqat o'sha inson o'zini yaratgan bu tanani qurish bo'ladi deymiz, o'zini yaratgan tanasini maqtashda bizadi. Nima bo'ladi? Ha, kim zo'r maqtasa, o'sha bo'ldi. Nimani maqtash? Tanani maqtash. Ha, tushunasiz, mana chiqib tanasini kim chiroyli maqtasa, kimni tanasi chiroyli bo'lsa, idealga yaqinroq bo'lsa. Ideal qanaqa bo'ladi endi? Ideal yo'q. Ha, ideal yo'q. Ideal yo'q. Ha, o'ylab topilmaydi. Yo'q. Kashf qilinmaydi. Yo'q. Chunki har ideal hamma taraf bir xil bo'lishi kerak. Bitta razmerlari bir xil, yelka bir xil, ikralari bir xil, hech kim ikrasi bir xil emas. Ha, kim ko'p muskulini chiqarib ishlata olsa, o'sha chiroyli ko'rinadi, nima ko'rinadi? Kimni ko'p muskuli chiqqan bo'lsa, ha, bo'ldi. O'zi sirojchi bu mashhur fitnessni eng yoshi, eng kichkina necha yoshdan boshlasa to'g'ri bo'ladi va eng mana cheksasi necha yoshdan keyin mumkin emas o'zi tabiatda. Sport yosh tanlamaydi. Xohlagan yoshdan boshlasa bo'ladi deb aytolmayman, lekin 16 yoshdan boshlab bizning sport bilan shug'ullansa bo'ladi. Ungacha tavsiya qilmayman. Sababi o'tish davri. Da, o'tish davrida murakkablashib, nagruzkalar hisobiga qanaqadir zararlari bor. O'sha paytda sportsmen, o'sha kulturist asabiy bo'lib qolar ekan, to'g'rimi? Sababi glyukoza yetmaydi, biz shakar yemaymiz. Umuman saxar, o'sha shakar moddalar olib tashlaymiz. Даже шунага давр келади ки, умуман гуруч имиз. Гуручда ўша
glukozalar bo'lgan hisobiga miya faoliyati yaxshi ishlaydi. Biz o'sha narsani olib tashlaymiz. Faqat grichka yeymiz, yog' ham yeymiz, yog'ni kamaytirib tashlaymiz. O'shaning hisobiga miya faoliyatida E vitaminlar yetishmagan hisobiga shakar miqdorlari, glukozalar pasayib ketganda insonda kortizol degan gormon bo'ladi, o'sha kortizol ko'tarilib ketadi, inson nervni bo'qoladi. Bitta gap yetmaydi, mana yarimta gap yetmaydi, bitta gap ortib qoladi. O'sha orasini topib gapirish kerak bo'ladi. Bu bo'lsa 075. Siz unaqa paytda emasmisiz? Men unaqa paytda emasman, lekin dietadaman. Aka, mana hozir to'g'risini aytish kerak, biz san'atkormiz. Xo'p. Hayotingizda o'zingizdan kichkina, sizdan kichkina bo'lsa kerak, o'zingizdan kichkina odam urmagan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Yo'q. Endi sportchiman, kuch yetadigan odam deb kuch yetishiga aqli yetib tursa urmasa kerak, to'g'rimi? Yo'q. Qasnash bemalol savol beraman. Savollarimiz oddiy, lekin ana dirs uradigan, uradigan. Mana ko'pchilikni ko'ryapmiz zalda hozir, o'zi boshqa zallar ham deyarli to'la bo'ladi har doim. Asosan nima maqsadda shug'ullanishadi? Birinchi maqsad nima bo'ladi? Mana keladigan ko'pchilik. Birinchi dubingni qo'ying aka, u zal haqida gapiryapmiz. Oddiy xalq, oddiy insonlar kelishi birinchi maqsad sog'ligi. Kimdir? Men shunga uncha ishonmayman. Mana. Asosiy maqsad navonaqa bo'lsa kerak, birinchi navbatda. Agar sog'lom bo'lasan, lekin qomating chiqmaydi desa, menimcha hech kim demasa kerak, to'g'rimi? To'g'rimi? Yo, endi mana mablag'ni deb tushuntirib o'qchi edim. Birinchi maqsad sog'ligi deyiladi. Bu anaqada kitobda. Amalda boshqa narsa. Amal o'sha bankalarni chiqazib olib, chiroyli bo'lib, qanishda qizlarga yoqish kerak. Menga emas, endi oddiy xalq aytaman. Qizlarga yoqish uchun bo'ladi. O'sha futbolkalarni yaxshi turish uchun, bassenga borganda yaxshi bo'lish uchun, taxotkasi o'zgarganda zalga chiqarkan degan gaplar uchun kelishadi bu. Вот. Ha, davom etib olaman. Bo'ldi, bo'ldi. Вот именно mash taxotkasi o'zgargan, zalga chiqarkan degan gap uchun to'g'risini aytaman. Kecha sizni qidirib zalga keluvdik, mash zalingizga. Aziz do'stlar, hozir eslatib o'tishim kerak, bu zal Mirzo Ulug'bekda Yunusobod tumani, nechinchi kvartal aka? Yunusobodda mikrorayonda tashkirishda selxoz institutini oldida Profit degan zal, fitness zalimiz. Aka, mana kecha sizni qidirib keluvdik zalingizga. To'g'risini aytaman, bitta qomati menikida aka. Menimcha bilegi hali to'g'risini aytaman, menikida menikichali emasda, men ayirmaysim. Yo'q, tushundim. Ayirmaysim o'ylasam, yutib qo'ysam kerak. 3 kun emas, 3 soatlar atrofi bo'lganda zalga kelganiga. Endi bizni ko'rdida ne turaman? Bundan qo'l zaldan chiqib ketyapti-da aka. Nimadir mashina qana qarash seni shunaqa bir shogirdlaringizga. Bu sizning shogirdingiz, u aniq. U mening shogirdlarim birinchi bunaqa yurmaydi. Ikkinchidan u bolaning yurishiga siz sababchi bo'lgansiz. Yo xudo. Sababi siz mana shu futbolkada kelgan bo'lsanglar, bular san'atkor bo'lsa degan, qo'rqitaman deganda yuraorgan bo'lishi mumkin. Ha, qo'rqdim lekin men. Qo'rqdim, shu yig'ilib ketib biroz sinib ketdi. Sinib ketdi. Inson mana mana shunaqa narsa borki, o'sha mashina yurishiga sabab mana shunaqa deb bilaman. Inson sport bilan shug'ullangan sari o'zidagi ishonchi oshib boraveradi. Xuddi u zo'r bo'ldi. Na zo'r yo'q. Sot kelsa 100 kilo tosh ko'tarsa bo'ldi, men zo'rman. Vaholanki ko'chada undan ham zo'rlar ko'p. O'sha zalda o'zida ham zo'rlar ko'p, lekin uni dunyo qarashida u zo'r. Qo'pol qilib aytganda u kibr. Dunyo qarashi tor ekan, sizlar shunaqa. Dunyo qarashi tor insonlar xuddi mana shunaqa bo'ladi. Endi jiddiylashamiz aka, mana siz o'zingiz mana shu sohani mutaxassisi bo'lib turib, kechagina zalga chiqib chiqmasdan shunaqa o'zini katta olib ko'chada o'zidan zaif odamlarga, zaif qomatli, zaif kuchlilarga o'zini ko'cha tilida sakrab, mana shunaqa podxod qiladiganlarga nima deysiz? Ke, men o'zim bosib qo'yaman sani deysizmi, nima deysiz? Yo'q. Men faqatgina noto'g'ri ish deb aytaman. Bu umuman kerak emas narsa. Chunki misol o'sha o'zidan zaifga hozir shunaqa sakrayotgan bo'lsa, ertaga o'zini boshga tushadi. Undan ham zo'rlariki buni bosib qo'yishadi. Shaxsan men u bilan tortishib, yo boshqa qilib, men seni bosib qo'yaman degan gapni ishlatmayman. Faqatgina aytishim mumkin, bu umuman noto'g'ri narsa. Chunki o'zimiz ham boshimizdan o'tgan, o'sha biz ham boshimiz sportga kirganimizda, yo'lsa o'sha chempionlik qo'lga kiritganimizda hamma "Vo, zo'r chempion, tabriklayman" degan biz ham sal havolanib qo'ygan joylarimiz bor. O'shani bosib qo'yishganmiz endi. Tan olaman, bu ochiq gap. Lekin bu narsa noto'g'ri. Men maslahat bermayman bu narsa. Bu narsa Sardor aka hammada, san'atkorlarda ham bor, to'g'rimi? Endi men bermoqchi bo'lgan savolim aka,
mana ko'pchilik shug'ullanyapti, o'sha haqiqatdan ham foydasi borligi uchun. Endi masalan hamma narsaning plus minus tomoni bo'ladi. Mana shu aynan nima deydi, bodybuilding bilan shug'ullanadigan erkaklarga qanaqadir zararli tomonlari ham bormi? Endi men eshitganman, ko'pdan bepushtlik, qanaqadir farzandsizlik ham kelib chiqishi mumkin degan gaplarni eshitganman. Bu qanchalik to'g'ri? Siz noto'g'ri tushunmayapsiz. Bu savollarga biz tomoshabinlar tomonidan berilgan Instagram sahifamizga kecha mana shu sport sohasining vakillari bilan suhbat o'tkazamiz. Nima savollaringiz bor? Qiziqib turib, mana shu savolni ko'chadan eshitib kela olmayotgan bo'lishi mumkin-da. Yo'q, rostmi yolg'on mana shu qilmoqchisiz Sardor aka? Yolg'on. Bu yolg'on. Naoborot, bizda trenirovkada trenirovka. Agar inson to'g'ri trenirovka qiladigan bo'lsa, agar o'zini vesga mana birinchi bu ma'noni tushuntiraman. Birinchi o'zini vesga nisbatan juda og'ir katta vesda ko'taradigan bo'lsa, travma oladi, grija, gemoroylar kelib chiqadi. Bu umuman boshqa narsa. Agar inson o'zini vesini bilib, to'g'ri trenirovka texnikalarni to'g'ri qilgan shaklda rivojlanadigan bo'lsa, ma'lum muddatlar davomida sabr qilib, mehnat qiladigan bo'lsa, naborot bizda teskarisi. Bizda teskarisi. Oyoq mishsalari, misol oyoq mishsalari ishlaydigan bo'lsa, mushaklarni ishlaydigan bo'lsa, testosteronni ko'tariladi. Naborot yaxshi bo'ladi. Bu tushuncha umuman noto'g'ri. Yo, bu ana tushuncha ana doridan kelib chiqadi. Ana proteinlar bor ichadigan. O'shani iste'mol qilsa deydi. Protein umuman boshqa narsa. Protein oqsil. Proteinning zarari yo'q. Protein o'sha go'shtdagi bor narsalar proteinning jamlanmasi. Bo'ldi. Ya'ni go'sht yeng deymiz, tovuq go'shti yeng deymiz, baliq yeng deymiz. O'shalardagi bor belok, ya'ni oqsillar proteinni jamlanma qilib tayyorlangan xolos. Ximikat-ku? Yo'q, ximikat emas u. Naborot natural narsa. U naborot yaxshi. Inson qancha ko'p iste'mol qiladigimiz o'zini ma'lum muddatda bor, o'z anaqasi bor, porsiyalari bor. O'sha porsiyalarni oshirmagan holda iste'mol qiladigan bo'lsa, juda ham yaxshi formaga ega bo'ladi. Bu semirtirish boshqa narsa. Semirmoqchi bo'lgan insonlarga men tavsiya qilgan bo'laman. Gainer proteini bor, o'sha gainerimiz bo'ladi. U gainer nima? Gainer uglevodlar yig'indisi. Guruch yeng, makaron yeng, grechka yeng yoki bo'lmasam boshqa bir uglevodli narsalarni yeng deydigan bo'lsak, o'sha narsalarni o'rniga u gainer o'sha narsalar yig'indisi, jamlanmasi. O'shani hisobiga gainer ichiladigan bo'lsa, kaloriyasi juda ko'pligini hisobiga bes beradi. Biz doim aytamiz, ovqatlanish qanaqa bo'lsin desa, kaloriyali ovqatlar yeng deymiz. Ya'ni o'sha gainer o'sha kaloriyalar yig'indisi. O'shaning uchun semirtiradi. Lekin ko'pchilikda o'sha biz ham mana endi bilyapmiz. Ko'pchilikda o'sha noto'g'ri tushuncha bor-da, protein zarar, ximikat, yo'q. Ko'pchilikda emas, mana o'zim ham shunaqa o'ylayverdim. Yo'q. Yo'q, salga chiqaman, ana proteindan ichib trenirovka qilsangiz endi muskullar tezroq chiqadi, tezroq rivojlanadi. Albatta. Men eshitganman ko'chada, endi akalardan endi to'g'ri tushunasiz, ko'cha tomondan yo'q, bu anaqa bepushtlik, ana yigitlik anaqasiga zarar degandan keyin yo'q. Bu savollar juda ko'p beriladi, o'sha Instagram sahifamda o'zimga ham juda ko'p berishadi. Men doim aytaman, umuman zarari yo'q, naborot tavsiya qilaman. Yo'q, mana shunichi aka, mana mamlakat hamma narsani hamchi yaxshisi yomoni bo'ladi-yu. Originali bo'ladi, Xitoy bo'ladi, to'g'rimi? Ha, o'sha siz aytayotgan dorini sifatligi bor, sifatsizligi bor. Xomaki qilib uyda chiqarib yuborayotgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'shani eng tozasi, eng samaralisi, umuman zararsizi qaysi? U ketsin, keyin siz aka uni javobini ham berasiz, bilasizmi? Bilaman. Ha, o'shani mahsulot reklama qilish emas bu yerda. O'ylabroq javob berish ham kerak. Toza yoki o'sha qalbakligini bilmoqchi bo'lsa, o'sha proteinni oladi-da, issiq suvga soladi. Issiq suvga solganda protein o'zi tvorogga o'xshab pishib qoladi. Ana u toza. Agar bukur etib pishib ketaveradigan bo'lsa, bukur bo'lib qolasiz, bu qalbaksi. Bo'ldi. Farq o'shanda. Bo'yoq do'konga qaynagan suv borish kerak ekan-da. Yo, endi sotayotgan inson o'zi aytadi. Mana mana shu joyi ki, yoki mana shu joyi ki, agar Dubay mahsuloti bo'lib turib, Dubay mahsuloti bo'lib turib, Amerikaniki deb sotsa, u inson javob beradi. Tushunadi. Boyagi savolimni davom ettirib qo'ysam, erkaklarga foyda, zarari yo'q dedingiz. Mana ko'p zallarga ayollarimiz ham boradi, to'g'rimi? Ayollarimizga qanaqa zarari bor bu? Masalan, ularda ham xuddi o'sha befarzandlik bunaqa narsa. Yo'q, umuman boshqa narsa. Ayollarda zarari yo'q, ayollarda naoborot
İnsan ayol kişi tuğgenden ki hamile cerrahlarında germanla uzgarışın sıfatı ana kastıp hesabı ki insanda organizm uzgarır. Uşan hesabı da ayollar tuğruktan kiinge halette karınlar asıl kalıcı cerrahına bağır. Sen var bir sağlık kesişler cerrahlar var. Uşan derslerde bir yonga kelip, trener ofke kalıp fiziki nagruzge yani ağır ağır nagruzgeler, maşgulatlar bilen uzunu kamatını tıklav alışı için keler. İyi kamatını çıral kılış için gelecek. Bunun zarar tarafı yok. Doğru. Sıraçın aka, xo'p. Zarar tarafı yok aka. Ben sizge zarar tarafını nimaligini aytaman. Xo'p. Ayol kişi aldığından o şey tarihten bunaqa spor zallarga kelish, umuman olganda ayol kişi avratını ko'rsatib yurish bu doğru narsa emas. Doğru. O'zi shundoqam ko'chada kalta yukkali qizlarni ko'rib bir qancha gunohlarga botyapmiz. Mana isboti, mana shu zalda hozir ayol kishi trenovka qilyapti. Men ko'rmadim, trenovka qilyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Endi qara. Diniy tomondan juda ham yaxshisiz. Sizni bilaman, taniyman, ijtimoiy tarmoqda kuzatib boraman. Ha. Din tomonlama ayol kishi ikki jins vakili bir joyda avratini ko'rsatgan holatda trenirovka qilishiga nima deysiz? İki jins vakili bir joyda, ya'ni nomahramlar, ayol, nomahram ayol va nomahram erkak yolg'iz qolishlari mumkin emas deyilgan. O'rtada shayton elchi xizmat qiladi. Biz yolg'iz emasmiz. Ha, yolg'iz qolmasdan bemalol xohlagancha yursa bo'ladi, yechim oladi. Yechim oladi, aka. Ben bunu aklamakçıyım ha. Sadece sizi yapıyorsunuzdur doğrulap koydum. Siz o yüzden aklamakçısınız. Ya biz aklamakçı mıyız ama? Fakat ki yapıyorsunuz doğrulap koydum işte. İlk namakram erkek ve namakram ayol yalnız koysa mümkün olmaz. Doğru. Din taraflama karediyen bu zey. Ayollarımız, avratlar, avuçlar mümkün olmaz. Sebaba. İnsanda erkek kişi de avrat, cüdem, kiçkine joylar gibi verilgen. Yani kimdikten başlanıp tizzanın kısmı geçmen. Ama şu joylar hazır avrat, mende, hesablanadı. Ama şu joy geçmiş verilgen. Ama üçün bu joy kiçkine. Çünkü erkek kişi ailesinin bakışı için köçede, başka kuruluş işle atken de arkaları açılışı mümkün, yelimlerin açılışı mümkün. Bu avrat emez. Ayollarımız bu zey. Ayollarımız üyde oturuşları için. Üyde oturuşlar gerek aslında din taraflama bu. Uyda oturuşlar için ulan avrat judayam ko'p. İki kafti ve yüzüden başka barcha avrat. Deydigan bo'lsak, bu İslam dinimizde din taraf. Lekin hozir zamon taraqqiyotiga qaraydigan bo'lsangiz, bu narsani ko'pchilik qabul qila olmaydi. Endi aka ko'pchilik u o'zining fikri. Ha. U o'zi uchun javob beradi. Siz o'zingiz uchun javob berasiz. Ertaga bu 5 kunlik dunyo bo'lsa aka, siz bu chempionligingiz ham so'rang. Bundan topgan pulingiz ham yo'q, olib keta olmaysiz, to'g'rimi? Siz u yoqqa, bu yoqda qilgan amallaringizni olib ketasiz. To'g'ri. Ular qisa qilursin, siz nimaga unaq qilyapsiz? Men nima qilyapman? Mana mana shu savollar bersa urvormaysizmi degan narsa. Yo'q, yo'q. Men hech narsa qilmayapman. Men naborot kelgan ayollarga kelmadingizmi? Yo'q, unaqa demayman, sababi kelsin. Pul kerak-ku, to'g'rimi? Pul kerak, oila boqishim kerak-ku. Men ham ro'za. Qanaqa yo'l bilan topsangiz ham farqi yo'q. Yo'q, yo'q, harom luqmadan saqlanish kerak. Qaysidir qisman harom bo'lib qolmaydimi? Yo'q. Chunki sababini aytaman. Agar men o'sha ayolga noto'g'ri fikr bilan qarasam bu harom. Olgan pulim hammasi harom. Demak, noto'g'ri fikrda emas, to'g'ri ma'noda qaram. Bo'l. Uni qilin shaklda qabul qilsam u halol. Do'pingizni kiyib oldingizmi? Demak, Sirojiddin akaning aytishlari bo'yicha, aziz do'stlar, yoningizdan yalang'och bir qiz ketsa ham, unga noto'g'ri xayolda qaramasangiz gunoh emas. Yo'q. Gunoh emas. Shaxsan men o'zimni sohamda, o'zim ishxonamga taalluqli bo'lgan insonlarga nisbatan qarat etdim. Ko'chadagilarga men bilmayman, ko'chaga qanaqa qarayapsizlar, nima qo'yapsizlar, men javob bermayman. Endi men zaldagi holatni keltirib berdim, xolos. O'sha zalda qaraysizmi, yomon bo'lmasa ham baribir qaraysiz, u ko'z o'lgur qaraydi-ku o'shanga. Yo, endi siz shaytoningiz upravlat qila olaman deb o'ylaysizmi? Qila olaman. Qila olaman. Chunki bu yaxshi narsa emas, bilaman. 5 kunlik dunyo hammamiz o'tib ketishimiz aniq. Kim qachon o'tishini hech kim bilmaydi. Balki hozir ko'chaga chiqib uyga yetib bormasligi mumkin. Balki siz yuzga yetib bormasligingiz mumkin. Lekin inson bir kunda bir marta o'limni yaxshi tarafini eslash kerak. Men lekin har kuni eslayman. To'g'ri, har kuni yotishdan oldin o'limni eslaydigan insonman. O'shani yotishimdan oldin bir marta o'limni eslab, bugungi qilgan ishlarim uchun tavba qilaman har doim. To'g'ri, ko'z bor, ko'z zinosi bor, quloq zinosi bor. Lekin ham qatchi mana din taraflama qarab tursangiz buyoq qolib ketadi, dunyo qolib ketadi. Nimaga? Dunyo eshitib turing. Dunyoga berilib ketsangiz oxirat qolib ketadi. O'shaning uchun musulmonman degan inson ikkita tarafni ham bir xil ishlash kerak.
Ham din tarafini ushlash kerak. Ham dunyo tarafini ushlash kerak. O'shani harakat qilish kerak. Xolasiz men sizga o'rgataman. Faqat ayollarni olib kelmasa, erkaklarni o'zini trenovka qilishiga ruxsat bersin, o'sha tirishligingiz o'tiradi, aka. O'lib qolmasangiz bo'ldi-yu, to'g'rimi? Yo, o'lib qolmasam bo'ldi-yu, lekin hozir dunyoni hisoblab yurasiz. Manga qolsa kelaversin, naborat erkaklik kelsin. Mayli, xo'p. Ayollar kelmasa, naborat men ayollar kelmasa xursand bo'laman, chiqdi. Nimaga xursand bo'laman? O'zbek ayollar uyda o'tirishibdi. Bu hayot qaytayotgan ekan degan ma'noda xursand bo'laman. Lekin kelsam xursand bo'lasiz. Kelsamdan ko'proq xursand bo'laman. Lekin nafaqat meni zalimda, boshqa zallarda juda ham ko'p ayollar. Ya'ni yevropiyist, to'g'ri. Ammo Yevropaga taqlid qilishadi, lekin din Yevropadan ustun. Din Yevropa ustun. Bu hayot Yevropadan ustun. Aslida ko'proq inkor qilmaydi, juda ham ko'p o'sha taniqli san'at vakillari ham, o'sha ayollarimizni ham kuzatishimiz mumkin ijtimoiy tarmoqlarda ham, shunaqa fitness zallarida. Endi men savol boshqa qo'ymoqchiman, agar sizda savol bo'lmasa. Mana shuni tugatib qo'yaylik. Qani bo'l. Mana shu aka. Seriyozga olaman. Yo, yo'q qoldi emas. Mana shu tomonlarga qat'iy kerak oxirgacha. Yo, men mana shu tomonlarga qat'iy qaraymanda aka. Seriyozga. Umuman. Mana shu zallarga ayollar keladi. Mana erkaklar aytayapsiz, sog'ligi uchun, to'g'ri, ayollarimiz ham sog'ligi uchun keladi. To'g'ri. Lekin uy sharoitida ayollarimiz, hech bo'lmasa ayollarimiz uy sharoitida o'zini sog'ligini eplab olsa bo'ladi-da. O'sha obrich aylan. Siz hech to'xtab turing, mavzuni burmasdan aka. Mana siz aytayapsizki, erkaklarimiz ayollarga chiroyli ko'rinish uchun, lekin nisbatan endi qomatini uchun ayollarimizga nima kerak shu chiroyli ko'rinishga? Uni eri bo'lsa, eshiting aka. To'g'ri, u eri ketib qoladi, u naqa qiladi, u o'zi javob beradi u gaplarga. Shu o'zini qomatini ko'z-ko'z qilmoqchi bo'lib yuradigan o'sha niyatda kelib trenovka qiladigan ayollarga fikringiz qanaqa? Ularga nima deysiz? Xo'sh, men ularga hech narsa demayman, gapim yo'q. Men o'zim ularni uzoq tutaman. Battar bo'ldingiz. Baxtli bo'l, battar bo'l. Bundan ham battar bo'lding. Sabab ular maqsadi boshqa. Lekin men bitta narsani doim aytaman, men kameraga qarab aytishim mumkin. Mana shunaqa g'araz niyatlar bilan kelib, qo'pol qilib aytdim, ovga chiqqan ayollarga hisobidan, o'shanaqa ayollar borligidan boshqa o'zbek ona ayollarimiz, o'sha o'zbek ayollarimiz, opa singillarimiz kimdir sog'ligi uchun, kimdir boshqa maqsadda, yana kimdir yerga yoqish uchun, kimdir o'zi uchun keladigan ayollarimiz ham nomi sal bulg'anib qolayotgan joyi juda ham ko'p uchrayapti. Men mana shu narsaga juda qarshiman. Lekin men doim aytaman, men to'g'ri, men zalimda ham bor unaqalar, yo'q emas. Lekin men ulardan juda o'zim uzoq tutaman. I ularga men shunaqa qilamanki, o'zimizdagi o'zbek ayollar, opa singillarimiz yaqinlashtirmayman, gaplashtirmayman. Mana shunaqa qilaman, boshqa zal bilmayman. Lekin men gaplashtirdim, chunki mening ham muhit o'zgarib qoladi. Mening ham o'zgarib qoladi. O'sha dunyo qarash sal boshqa tarafga tortib ketadi. Chunki ular ovga chiqqan o'sha boshqacha niyatda kelayotgan ayollarni boshida shayton o'tiradi-da, u har tarafga aylantiradi. Men ularga o'sha nima demoqchiman? Ilojimizga kelmaydilar. Lekin kelsanglar, insof sari baraka, hammaga osilish kerak emas. Bittaga osil, bittani top, ket, bo'ldi. Boshqa yo'q. Ertop firmasining rahbari sirojini. Yo'q, mana bitta zo'r sakonni ertop beradi, kelaveringlar. Yo'q, nima deydi yana? Hammaga osilganda bir bittasiga osil, bittasini top, bo'ldi. Tinch qo'yib qolgandi. Ha, o'sha kuzatuvchilarimizdan kelgan savollar qolib ketyapti. Abbos xo'ja, endi boshqa yoqqa buramiz. Mana o'zingiz murabbiysiz, trener. Qo'lingiz qolasiz, o'sha ko'pchilik shug'ullanar ekan. Shunaqa vaziyatlar bo'lganmi o'sha qo'l ostidagi shogirdlaringizdan kimdir noto'g'ri mashq qilib qo'yib shikast yegan yoki nogiron bo'lib qolganmi? Yo'q, Alloh saqlasin, yo'q. Sababi men shaxsan o'zim shogirdlarim bilan ishlayotganimda mana shu zalda hech qayerga chiqmayman. Ba'zi bir ayrim sabablarga ko'ra ko'chaga chiqadigan bo'lsa, iminni aynan o'shani og'ir mashqlarni yengil mashqga aylantirgan holda keyin ko'chaga chiqaman. Bilaman, agar noto'g'ri qilib qo'yadigan bo'lsa, trauma, ya'ni o'sha nagruzkasi noto'g'ri kelgan hisobiga shikast yeyish aniq. O'shaning uchun men o'sha narsalarni o'ylagan holda ko'chaga chiqadigan bo'lsam, ba'zi bir sabablarga ko'ra o'sha mashqlarni almashtirib, yengil mashqlarga almashtirib keyin chiqib ketadi. Bu yengil mashqlarda shikastlanmaydi. Xo'p, davom etamiz aka. Mana davom etamiz. Endi aka, hammada ham vaqt bir xil bo'lmaydi. Mana ish bo'ladi, boshqa bo'ladi, har xil vaziyat bo'ladi. Shuni so'ramoqchi bo'lganim,
kunni asosan qaysi paytda shug'ullangan foydaliroq? Kunduzimi, obeddan oldin yoki kechki paytmi? Hamma har xil payt shug'ullanadi, mana ko'ramiz. Asosan qaysi payt shug'ullanishga ham mana foydalilik bog'liq joyi bormi? Bor. Kimga? Semiz insonga ham, ozmoqchi bo'lganga ham, semirmoqchi bo'lganga ham. Ozmoqchi bo'lganga qanday, semirmoqchi bo'lganga qanday? Xo'p, semirmoqchi bo'lgan insonga men tavsiya qilaman ertalab vaqti. Sababi insonda erkak kishida bir kunda 3 mahal ertalab soat 8 dan 9 gacha, 3 dan 4 gacha, kechqurungi 8 dan 9 gacha testosteron ishlab chiqazadi, gormoni ishlab chiqazadi. Semirmoqchi bo'lgan insonlarga, o'sha yoshlarga, ozg'inchadan kelgan, u yoshiga nisbatan ozg'unchadan kelgan insonlik barchasiga men tavsiya qilaman ertalab soat 8 dan 9 gacha bo'lgan vaqtda. Sababi ertalab uyg'onganidan keyingi holatda testosteron ishlagan jarayonda trenirovka qilsa tezroq natija oladi, tezroq vez yig'adi. Ozmoqchi bo'lgan insonlarga men kech paytda tavsiya qilaman 8 dan 9 ga. Nimagaki? Ha, ertalab o'sha 8 dan 9 ga ishlaganda metabolizm rejimi juda ham yaxshi bo'lgan hisobiga ishtahangiz ochilib ketadi. O'shaning hisobi ko'proq ovqat yeysiz. Va ko'p ovqat yegan sababli inson vez yig'ishni boshlaydi. Sen ozmoqchi bo'lgan insonlarga nimaga kechqurungi tavsiya qilaman 8-9 ga. O'sha vaqtda ham endi savol berishingiz mumkin. Ikkita vaqtdan bir xil testosteron ishlaydigan jarayon. Nimaga bunga ertalab, bunga kechqurun? Bu insonlarga, ozmoqchi bo'lgan insonlarga men o'sha kechqurun tavsiya qilishim sababi katabolizm degan rejim bo'ladi. 1,5 soat davomida ishlanadi. 1,5 soatdan keyin uni katabolizm rejimi yoqilishni boshlaydi. 1,5 soatdan keyin katabolizm rejimi yoqilsa, inson ozishni boshlaydi. Yog'lar o'zidan o'zi erishni boshlaydi. Ana o'sha rejim semiz insonlarga tavsiya qilinadi va o'sha holatdan so'ng katabolizm rejimi yoqilib, ishlashni boshlagandan so'ng trenirovkasi tugaydi 1,5 soat, 2 soatda. Har doim har xil bo'ladi, chunki sustavlarga ishlatishi bor. Og'ir va yengil trenirovkalarimiz bor. O'sha yuragini to'g'rilash, agar yuraklarda tez uradigan bo'lsa, o'shalarni to'g'rilaydigan programmalarimiz bor. O'sha katabolizm rejimi haqida gapirib o'tdim. Katabolizm rejimi ishlashni boshlagandan so'ng trenirovkasidan keyin protein yoki ozgincha oqsil yeb o'sha inson uxlashga ketadi. Ana o'sha vaqtda katabolizm rejimi yaxshi ishlagan sababli insonda vez yo'qotish juda ham tezlashadi. Tushunarli. Hozir mana kuzatsangiz, o'zingiz ham ko'rsangiz kerak, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha nima deydi? Qomatni sunniy ravishda o'zgartiradigan har xil korrektorlarni reklama qilishadi. Mana bilakka taqib qo'yadi, uni qimirlatib turadi yoki pressga taqib qo'yishadi. Ofisda ishlaydigan odamlar hatto ko'rdim, mana Cristiano Ronaldo'ga shunaqa taqib qo'yib reklama qilishganda xuddi shu o'zgartirgan degan. Ularni nimadir foydasi bormi? Foydasi yoki zarari? Agar men o'zimni brendimni yaratib, dunyo miqyosiga ko'tarmoqchi bo'lsam, haqiqatan shuncha pulim bo'lsa, men ham bitta mashhur shaxsga pul tavsiya qilib, reklama qildirib turaman. Nimaga? O'sha inson reklama qilib bergan ortidan million daromad topadi. Balkim men 1 million dollar bersam, o'sha reklamasidan so'ng 10 million dollar daromad topaman. Sababi o'sha brendni ko'tarish. Lekin asosiy vazifa o'zaqa figurani yaratish uchun mehnat, sabr, vaqt, mashaqqat va ovqatlar. Ya'ni nima demoqchi? To'g'ri ovqatlanish. To'g'ri ovqatlanish. Bo'ldi. Mana shu narsalar bo'lmasa hech qachon erishib bo'lmaydi. Ha, u demak, u apparatlar bo'lmasa yo'q. Ha, men o'ylab qoldim. Ko'pchilik ko'rganman. Yo'q, rostda. O'sha qo'yib olar, mana yo'q, men qiziqdim, internetda ko'rdim 800 ming so'mga Rossiyadan olib keltirdim. Qomat to'g'rilmaydigan. Lekin men o'sha narsani bilaman. 800 ming so'mga olganingiz bo'lsa, inson uchun ko'p pul topgandan keyin nima qilishni bilmasa, mana shu narsalar ishlatadi deb eshitganman. Buni sababini aytaymi nimaga? To'g'risini aytaman. Mana oldin bitta savoldan oldin savol tug'ildi. Nech pul sizda bir oyga trenirovka qilish? Endi yo'q, endi emasda. Mana bu keladi-yu, mana hozir nomerlaringizni yozib qo'yamiz kerak bo'lsa, hop, telefon qilib nech pul desa, endi demaysiz. Ayting konkret sharoitiga qarab kelsin. Xo'p, aytaman. Men boshliqdek ko'rinib ketdim hozir. Ha, o'sha aka, mana savol o'zing qo'yib boshqatdan bering. Aka, bitta savol. Bir oyga nechi pulga siz trenirovka qildirasiz? Sadizni. Ha, voy. 2 marta berdim mana javob olmaguncha qo'yaman. Javob kerakda, chunki chiqmoqchiman. Xo'p. Bir oyda menda trenerovka qildirsam 12 ta trenirovkam
hozirgi holatda skidkada karantin bo'lgani uchun 250 ming so'm. Bir oy. Kun 5 marta. Trenersizmi bu? Trener bilan. Yo, men trenerovka qildirishim aytmayapman. Zal etmayapman. A, 250 ming so'm, a? Ha, zal etmayapman. Shamolni xotirjamlik bo'lsa, ilohim. Alloh akbar. Bu arzon. Arzon, ha? Ha. Siz xullas mana, aka, uzr, tomoshabinlarga oydinlik kiritib qo'yay. Zal puli alohida, xullas siz unga o'rgatishingiz to'g'ri. Sport bilan shug'ullanishiga siz ko'mak berishingiz, ustozlik qilishingiz 250 ming so'm oyiga. Haftasiga necha marta? 3 marta. Hozirgi karantin vaqtida sababli keyin qimmatroq bo'ladi yana. Keyin 400 ming. Zal necha pul bo'ladi? Zal 150 ming. Oyiga zal 150 ming, sizga 250 ming, общий 400 ming so'm bo'ladi. 400 ming so'mga bir oy shug'ullanadi. 12 ta. Nech oyda chiroyli qomat chiqazib oladi? O'zi aslida 4-5 oy. Aslida 4 oy. Znash 4 x 4 16 1 million 600 ming so'm. Menimcha hammada har xil bo'lsa kerak, lekin to'g'rimi o'sha natija? Mana u nima demoqchiman? Semiz odam tezroq formaga kiradimi yoki ozg'in odam tezroq? Bu genetikaga qaraydi. Birinchidan, ikkinchidan qaysi biri ko'proq to'g'ri ovqatlanishga qarash o'shani tezroq. Men tezroq qomatli bo'laman akamni. Donnaje qo'ynab qo'yinglar. Qaysi biringiz tez yaxshi ovqatlansangiz, vaqtida uxlasangiz o'sha edi. Ha, bu uxlash. Albatta, xullas har tomonlama rejimga amal qilish kerak ekan. Sizlar bizga u foydasi yo'q ekan shekilli Sardar aka. Chunki biz ertalab uxlaymiz. 1 soat, 1 yarim soat uxlab, uxlamay turib yana ijod, rejim masalasi, ovqatlanish masalasi bu hech yo'q. Kechqurun 12da ham, 1da ham o'tiradi. To'g'ri, sizlar ijodingizdan kuzatib turaman, lekin mana shular kesib tashlamasanglar, qo'ysa aytaman. Mana din haqida gap ketdi, zino haqida gap ketdi, sport zallarida ayollarni kelib qatnashish haqida gap ketdi-yu, lekin mana o'zingizga bitta qaytarib, o'sha savolni qaytarib beraman. O'zingizlar ijodingizda ayollar o'ynamaydimi? Ne o yaqa qaravoz? O'ynaydi, qachon? Qaysi? Mana o'ynaydi, san'at sohasida o'ynaydi. Mana bizda aytdik, keltirib bering bizda. O'zingizlarni, mana shu aristokratlarda o'ynayotgan bo'lsak, o'zingizlarni o'ringlar, jamoada, repetitsiyada yurganinglarda, studiyada borganingiz ayollar yo'qmi? Sizlar bilan birgalikda o'sha repetitsiyaga qatnashmaydimi hech kim? Endi qarang, sizning gapingiz. Yo, dirdidan emas, hech ham qatnashadi, avratini ochib emas. Masalan, konkretni o'sha uzun ko'ylaklar kiyib, o'sha sahnaga chiqqanda ham avrati yopiq holatda chiqadi. Ko'rasiz, sahnaga chiqqanda ham yomon rollar bermaymiz. To'g'ri. Ikki dona aristokrat bermaysizlar, faqat mamdan kalta kiyiladi, kiyilib chiqmaydi. Hech qaysi aristokratlarda ikkala qizimiz bor, Maftuna bilan. To'g'ri. Sizkidan ko'ra-da, aka. Kameram buraymi hozir o'nga chapga qilib? Yo'q, o'nga chapga burishardi emas, endi qiziqda men kelib qoldim. Yo, aka mana to'g'risini aytish kerak, san'at sohasida ham umuman olganda hamma sohada ham bunaqa minus tomonlama minus taraflar yo'q emas, bor. Albatta, har bitta sohada. Siz aytgandek, kim o'ziga qanaqa qabul qilishi, kim o'ziga qanaqa pozvolat qilishi, kim o'zini dunyo qarashi bo'yicha o'sha yo'nalishi. Mana misol uchun aristokratlarda Asal Abdullayev bilan Maftuna Xolmurodova bor. To'g'risini aytaman, repetitsiyalarga imkon qadar ssenariy yozishlarga, majlislarga pashti chaqirmaymiz. Hamma narsani tayyor qilib, kelinglar singillarim kelishadi, biz bilan teng o'ynashib, uyiga tashlab qo'yamiz. Lekin unaqa nojo'ya xatti-harakat, mana misol uchun, agar nimadir bo'lganda, shu paytgacha gap chiqqan bo'lar edi. Birinchidan gap chiqqan bo'lar, ikkinchidan qizlar ketgan bo'lishi kerak edi komandadan. Da, o'sha ketgan bo'lar edi. Biz ularni hurmat qilamiz, ular bizni hurmat qiladi, xullas. Xuddi shunda, mana o'z shogirdlarim, ayollarni, singillarni, opalarni hurmat qilaman. Lekin bizda avratni ochib olib mashq qilishmaydi. Bu sport zal. Ha, aka qarang, men 1-2 oy oldin shu sport zaliga, yo'q, 2 oy emas, 1 yilmi oldin kelganman. Bilaman. 150 ming so'mda shunaqa edi. Nimaga narx yopib oldi bu? To'laganman. Aka, yo'q, narx qiziq tomoshabinga, u ko'rgan odam narx qiziq. Kimdir xohlaydi, kela olmaydi, sharoit yetmaydi. Kimdir sharoiti bor, lekin qaysi zalga borishni bilmaydi, tushunyapsizmi? Zal ko'p. Yo, zal ko'p aka, lekin qaysi birisiga, o'sha ko'pligi yomonda. Mana savol, tashlab boshqa savol bersangiz bo'lmaydimi? Bo'l, tashladim. Bo'ldi. Ha, tashladim. Savol bormi? Mana sizda bor. Ha, bering. Mana aka, hamma narsada me'yor bor, to'g'rimi? Chek-chegara bor. Lekin shunaqa ko'pchilik borki, o'sha yetarli formaga ega bo'lgandan keyin ham qarab nima kerak ekan deysiz-da odamga. Yana mashq qilaveradi, yana oshirib boraveradi, yana nima deydi? Bundan ham natijani ko'tarishi shartmi? Shart nima emas. Bu
Majbur so'nasin. Nimaga? Nimaga? Inson o'sha bitta me'yorga chiqqunicha o'zini qomatini chiroyli qilib olib, shib, chiroyli bankadan chiqib olgunigacha qanchadir vaqt davomida mehnat qilgan, o'sha boya aytgan rejimlarga amal qilgan, qanchadir ko'p rasxod qilgan, o'sha qo'shimcha davlatlar ichgan, o'sha rasxodlarni natijasida o'sha shu qomatga erishib turibdi. Endi siz savol berasiz. Shunga shartmi o'zini qiynab, u o'sha narsani poddirish, ushlab turish uchun ham majbur. U qilish kerak. U qilmasa bo'lmaydi. U qilmasa kasal bo'lib qoladi. Biroq o'sha formasini, o'sha qomatini ushlab turish uchun ham u inson muntazam ravishda rejimga amal qilishi kerak. To'g'ri, oshirsa oshirish kerak, lekin qo'yib yuborish kerak emas. Qo'yib yuborsa qorni chiqib ketib qoladi. Ha, sizga o'xshash. Mana shu tomonlar. Siz ham bir yil oldin kelsangiz qachonga edingiz? Mandan ham topdingiz, bilamanmi? Yo'q, xudo. Men o'zimda tug'ilgan qachon? Qachon tug'ilganman? Aka, men chempion bo'lganimda normal travma olib kelib chiqyotdi. Aka, qanaqa? Mana shu dorilar ichib, pray tayyorlar ichib, trenirovka qilib chiqarib o'ptirib, keyin tashlab qo'ysa, osilib ketib qoladi. Hali vest qo'yib yuboradi dedi. Gapdan bor gapman, nima deb? Endi siz mana ana shu qarang, qo'yib yuboradi degan gapga men bitta savol beraman. Ovqat yesiz qorningiz to'yadimi? Ovqat yemasiz qorningiz ochadimi? Nega siz? Ovqat yesiz qorningiz to'yadi. Ovqat yemasiz qorningiz ochadi. Organizm xuddi shunaqa. O'sha narsani yeb turganda organizm to'yinib turadi. Yemay qolsa qorni ochib o'zini o'zi yeyish boshlaydi. O'shani hisobiga ozish boshlaydi. Ozish emas, tushunmadinglar-a? Mana bilagiz chiqarib turibdi, hozir sizni ham muntazam har kuni ichim bo'lsa 2 soat trenirovka qilib turadi. Trenirovka qilmay qo'ysangiz, qorinlar ichib ketib, bo'shashib ketib, osilib anaqa bo'lib ketib qolmaydimi? Yo'q. Prosta bitta narsasi bo'ladi, ishga bonga uyg'ib ketadi. Yo'q, tonus qo'yib yuboradi inson, kichrayadi. Aya, kichrayadi. Tonus qo'yib yuboradi, sababi o'sha hozir tushuntirganimda yeysiz qorni so'yadi, yemasiz qorni ochadi deganda organizm ham yemasa yemasa qorni ochib o'zini o'zi yeyish boshlaydi, tonus qo'yib yuborib kichrayish boshlaydi. Tushunaman. O'sha ko'p shug'ullangan paytda har xil protein ukollarni olib shug'ullangan odamlar qariganda buni nimadir asoratlari, zararlari bo'ladi. Shu sanaqalar teri osilib qolib, nimadirlar bo'lib, nafaqat qarigan, hozir o'zida ma'lumotda bo'lishi mumkin. Inson o'zi bilmagan, bizlarda sportda juda ko'pchilik bor. Men hozir boya aytdingiz, eshitgan bo'ladi, bu bo'ladi, ko'chada. Xuddi shuning narsa. Ko'chadan eshitadi, keladi, o'sha ukolni urib ko'radi. Protein ichib ko'radi. Nimaga, qachon ta'sir qilishini bilmaydi. Noto'g'ri qilingan kurs har doim muolaja nojo'ya ta'sirga ega. Ma'lum muddatdan keyin teri sarg'ayishni boshlaydi. Jigar insonda bitta og'riq o'sha og'rimaydigan tochka bu jigar. Jigar og'riq his qildirmaydi. Jigar og'riq his qildirmaydi, boshqarganda og'riq berish boshlaydi. O'sha boshqa organizmlar og'rishni boshlagandan keyin zararlanishni boshlaydi. Ana o'shalar ta'sir nojo'ya ta'sirlar kelib chiqishni boshlaydi. Bu noto'g'ri qilinayotgan muolaja ta'siri. Agar inson to'g'ri qilsa, umrini oxirigacha qilsa bo'ladi. U keyin ana 40 yoshdan keyin o'lib ketadi degan gap yo'q. Yo'q, tushunarli. Sirojiddin aka, hozir O'zbekiston davlati, O'zbekiston Respublikasi semirib borayotgan davlatlarni qatoriga kirib ulgurgan va top 10 talik ichida. Buni sababi o'sha statistik ma'lumotlarga qaraganda fast food taomlari noto'g'ri ovqatlanish. Fast food umuman to'g'ri ovqatlangan taqdirda ham fast foodni mana konkretni rejim bilan ertalab, abetda kechqurun lavash, qo'ttok, gamburger, cheeseburger yesa semirib ana qilib ketib qolmaydimi? Semiradi. Demak, fast foodni taqiqlaysiz. Umuman taqiqlayman. Gazirovka, gazli suvlar ham umuman taqiqlab tashlayman. Kerak emas. Ish kerak emas. Mana qanaqa narsalardan ko'rganman-da, zaldan chiqib sigaret chekib turgan bolalar ko'rganman. Endi chekish. Endi avvalan bor inson o'ziga-yu, lekin men u narsalarga qarshiman. Shaxsan o'zim ichmayman, chakmayman. Ichish chakishlar tavsiya qilmayman, sababi dixalkasi yopilib qolsa inson nafasi deb nafas olib qoladi. Kichkina nafas olib qoladi. Bizda uzun nafas ololmasangiz, nima deydi? Ana mazza qilolmaysiz. O'sha uchun sigaret chekish tavsiya qilmayman. Sigaret tavsiya qilmayman. U zarari bor. Haqiqatda o'tgani o'sha rakiga olib keladi. Qoraytirgandan keyin yugurganingizda deb inson hansirab qoladi. O'sha kasallikning boshlanishi bo'ladi. Umuman tavsiya qilmayman. Tushunaman.
Lekin ben kol aslında juda ko'p insonlar sigaret çakıp durup kelib, hamma shug'ullanib, sigaret çakish tashlab o'rganib juda ko'p bo'lgan. Shu tajribamda kelib chiqib o'tdi. Sirojjon aka, savol bormi Sardor aka sizdan? Buni savol deb turaman. Ha. Aka, hozir aytdim-ku, semir borayotgan davlatlar qatoriga kirdik deb. Hozir ko'p erkaklarimizda ham, ayollarimizda ham eng ko'p uchraydigan muammo bu qorin. Qorin qo'yish muammosi. Bunu üç şartı da o şey karın çıkışını kana kılıp karın çıkan karın kankret diye karın koyu var gen. Üç şartı da kana kılıp o şey karını yok atsa böyle adam. Ya ki ilacı bu mesela, bu mu kana kılıp? İlacı var, ne ki ilacı yok. La hemen arsan, ölümden başka hemen arsan ilacı var. Birinci maslak adım, her gün yırtılıp ve keç kurun, yırtılıp uygun gendi, keç kurun avukat ucun kılıngan, keçki avukattan kil, bir saat yürüşsün. Yürüş gerek. Keyin ovqatlarni to'g'irlash kerak. To'g'ri ovqatlanishga o'tib, masalan, ertalab va kechqurun yurishni boshlasa, o'zi qorni ancha pasayadi. To'g'ri ovqatlanish deganda nimani nazarda tutyapsiz? Vaqt masalasimi? Vaqt masalasi. Birinchidan, ikkinchidan qovurilgan narsalarni juda ko'p yeyish kerak emas. Xamirli narsalarni. Bizada noto'g'ri ovqatlanish rejimi bor. O'sha kechki ovqatda bizada, например, osh bo'ladigan bo'lsa, misol, osh yeyishadi, non yeyishadi. Hemen arsan yiyip dur, orkasından kol meyveni yiyip, yanıp kolan içip, şimdi divan yanmasını fizik kurmalıyız. Bu en katta katta. Ya ki okula varalım. Ya ki okula varalımız. Ya ki abiyette, köçede abiyet kıldıyız, abiyetlendiyiz, karnıyız, tuydurduyiz de, maşine götürürüz, yan başına, maşine haydak getiririz. Bu yan katta. O zaman karın tuyduğundaki uyuktur dedi, değil mi? O zaman dedi, karın tuyduğu, hayvan kettiğinde yat okulası yeri. Anaka, bana misal için benim karnım var, torç tanırmış gerek. Karın hemen var. Tergerli, astagfirullah. Sen bunu oturuyorum ama ne? Ben gene ben maslahat verirsin. Sizi yiyem mi? Ben imanı, anıqlık kirtelik, anıqlığa yapırayım. Ben o vakitte memleke nasıl ye? Memleke memleke nasıl ye? Ben o vakitte memleke kıl, memleke memleke kıl. Kankret ne yapırayım? Bu? İşte bizden konuşa bilmem işte. Bu insan yiyor, ben akarayım. Bir kança vakitte yok bu kadar. Sizge o şekilde insanlar da ovqatlanish kaloriyasi kamroq bo'ladi. Vazni og'ir, katta insonlarda ovqatlanish kaloriyasi kamroq, ko'proq bo'ladi. Farqi juda ham katta. Misol, ularning vestlari 100 kiloda, sizning vestingiz 70 kilo. Lekin ikkalangiz ham ozmoqchisizlar. Ikki oilaga ham 100 gramga go'sht qo'yib bo'lmaydi. Sababi siz to'yasiz, bular to'ymaydi. Bular go'shtga to'ymagandan keyin o'z avtomatik ravishda kortizol ko'tariladi, nerv asab tizimasi buzilish boshlaydi. Asab sistemasi 60% ni yo'q o'tgandan keyin inson o'zidan o'zi jahl chiqadigan bo'lib qoladi. Tushundim. Xuddi o'shanda hammada har xil. Misol sizga, misol siz mana men 72 kilomanman. Siz sizga o'xshagan insonga tavsiya qiladigan bo'lsam, o'sha 100 gram, 100 gram har bitta narsa 100 gramni yeyish kerak. Например, ertalab turdingiz, blenderingiz bo'lsa, o'sha ovsyanka olasiz. Kokteylcha chiroyli qilib. Yi oldiga bitta tuxum yiyisiz bo'ldi, zavtringiz ketdi. Non yemayman. Non nimaga kerak? Non ichida glyukoza bor, u semirtirish xususiyatiga ega. Non aslida semirtirishga ega. Tushundim. Xullas, ertalab turib, blenderim yo'q. Blenderim yo'q. Ovsyankani sotib oldingiz. Nima u? Ovsyanka degan klopya bor, o'sha kasha, Gerkules bor-ku. Ha, oddiy do'konlarda sotib olgan. O'sha kashani oldingiz, grammini hisoblaysizmi? Üstüne kaynak sosu alıp 10 minit dimlap koyarsın. 100 gram. 10 minit dimlap koyarsın. 10 minit yok. Ben pişkende 100 gram da olmuyor. 10 minitten kin koyarsın da üstüne yonga, asal, banana koşup arlasın diye uğrasın. Bana sizi zaftır. O banana yok değilim. Yonga yok değilim. Bayatkenlerde... Ake katı durasın. Rast. Yok. Ake doğrusu neydi? Bana misal için. Haytiyem ben size alışı gelişimizde aldım. Dediler ki boya şu narsada. Bulayım olmaz. Bulayım yetişe şu an. Bulayım olmazsa sevarı böyle gelin. Doğru yap. Doğru soru ver yapın. Doğru çünkü bana bizi Instagram'a yazdı. Sardar Aka'ya yazdım. O çıktık da biz keçesi böyle. Nema sorular var ki. Kışlağda hazır karantin, pul tabişim olmazsa körü yapsız. Meşhur. Yok bundan. Yok şeraitten, kana kılıp. Ertelep durup 50-50'de prezidaniye kılış gerek. Bu şerait yok. Bu şerait değil mi? Yok şeraitten yok. Bundan fakat rüzü tutarsın. Ya bez prikol ege. Ya bez prikol. Rüzü tutarsın. Onur mu? Rüzü adına mı? Düşenbe. Ya ya. Benden en başka ne ki? Düşenbe, peşenbe günleri rüzü tutarsın. Hı. Yakşenbe kılık haklı günler sarsın yesin. Hakan günler griç gibi olsun.
Grechka ham ozdiradimi? Grechka ham ozdiradi. Grechka bilan tuxum qaynatib yesam. Tuxumni sarig'ini ko'p yeb bo'lmaydi. Xolesterol moddasi ko'tarilib ketsa, insonni o'sha toshmalar toshib boshlaydi. Qizil tuxumni yeyish kerak-a? Tuxumni yeyish. Xo'p. Guruch mahsulotlarini yemaslik kerak. Yeyish kerak, albatta. Ko'rsin. Guruch endi pul yo'q-ku, guruch qimmat-ku. Ha. Limon, o'lib ketasan degan. O'sha gap. Valla, tushunarli. Sardor aka, tugalsa ham. Ha. Aka, mana hozir hamma videoga olib turibdi, hech kim qirqmaymiz, shundaycha qo'yib yuboramiz-da. Pul yo'q, ko'rsan, pul haqida ko'p gapirdim-ku, pul yo'q, men sizlarga chiqib turmoqchi qilmoqchiman. Tekinga o'rgatasizmi? Tekinga qo'shasizmi? Javob bo'ldi. Yetar. Hali gapman sizga gapingiz. Bo'ldi, sinash. Xayrlashish vaqti ham keldi. Zo'r, samimiy, foydali suhbat uchun Sirojjon aka sizga rahmat. Rahmat sizga ham. Bizni bu suhbatimizdan tomoshabinlarimiz qaysidir ma'noda o'ziga kerakli savollarga javob olgan bo'lsa, sizlarga ozgina bo'lsa ham foydamiz tekkan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Makaron TV ijodkorlari bilan qoling. Podpisatsiya qiling, komment yozing, like bosing, Selfozda oldidagi profi degan zalga keling, Sirojjon akani qo'lida ta'lim oling va qomatingizni rivojlantirib, sog'lom bo'lib yashang. Pulingiz bo'lsa keling. Va azizlar, keyingi safar mana shu sirlarni fosh qilamiz loyihasini qaysi soha vakillari bilan bo'lishini xohlaysiz. Qaysi soha vakillari ishtirokida bo'lishini xohlaysiz. Shuni ham mana shu video tagida izohga yozib qoldiring va mana shu suhbatimiz oxirida Sirojjon akaga so'z bersak, ularni ham agar nimadir tilaklari, maslahatlari bo'lsa, bemalol berishlari mumkin. Sirojjon aka, xayrlashib siz birorta anaqa aytishingizni oldim. Bu ko'rsatuv nomi sirlarni fosh qilamiz-da. Qaysidir ma'noda qaysidir sirlaringiz fosh bo'lib qoldimi? Fosh bo'ldi. Fosh bo'ldi. Demak, biz maqsadga erishibmiz. Fosh bo'ldi. Fosh qildinglar bari. Bitta savol 3 marta berdinglar oxiri. So'rab oldinglar. Bizni suhbat haqida ozgina fikringiz, o'sha biz haqimizda fikringiz. Avvalambor, men to'g'risi aytadigan bo'lsam, yoqdi. Juda ham samimiy o'sha kanalingizning ishiga rivoj tilayman. Tilagan holda bu sirlarni fosh qilamiz. Juda nima deydi? Boshqa ko'rsatuvlarga nisbatan samimiy, ijobiy yo'lda ketyapti. Men sezdim. Sizlarga keladigan bo'lsangiz, sizlarni endi jam maqtab yubormayman, chunki maqtasam o'zingizlar ketib qolasizlar. Bu albatta hazil. Nima demoqchiman? Agar mana shu ko'rsatuvimizdan, mani gaplarimdan, bularning savollaridan aziz muxlislarimiz, o'sha tomoshabinlarimiz qaysidir ma'noda, qaysidir bir qismda o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, o'zlariga foydali bo'lgan ma'lumotlar olishgan bo'lsa, agar men orqali olishgan bo'lsa, men xursand bo'lgan bo'laman bundan xolos. Va boshqa ko'rsatuvlarga, bundan keyingi ijodingizga sizlarga faqat omad va rivoj tilab qolaman xolos. Va barchalarga rahmat kattakon. Lekin zo'r yigitlar. Zo'r. Ulashganda. Aziz do'stlar, aziz do'stlar, bizning maqsadimiz faqatgina sizga yaxshilik ulashish. Yaxshilik ulashish yo'lida siz bilan ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.